Assalomu alaykum hammaga. Mening ismim Hasanboy Marufjonov. Bugun ikkinchi darsimiz. O'tgan birinchi darsda HTML ko'rib chiqqandik. Bugun CSS ga oid boshlang'ich tushunchalar ko'rib chiqamiz. Bu darsda CSS animatsiyalar yoki CSS gridlar o'tilmaydi. Ular keyingi darslarda o'tiladi. Bu dars uchun HTML ga oid boshlang'ich bilim talab qilinadi. CSS nima? CSS bu tarjima qilsa Cascading Style Sheets, ya'ni stillash tili. O'zbek tiliga tarjima qilsak, uslublash tili deyiladi. CSS bu dasturlash tili emas. HTML ga o'xshab, bu HTML bilan birga ishlatiladi. Bu HTML bilan birga veb-saytlarda dizayn uchun ishlatiladi. HTML veb-saytlarimiz juda ham oddiy holatda bo'ladi. Shuning uchun CSS bilan u chiroyliroq qilinadi. CSS fast yoki less preparatsiyalar bilan kengaya oladi. Preparatsiyalar bilan CSS ni ancha tez yozish mumkin. CSS dan foydalanish uchun bizga HTML da ishlatgan narsalar kerak bo'ladi. Sababi HTML bilan CSS o'zi birga ishlatiladi. CSS da o'zini ishlatish iloji yo'q. Bizga brauzer kerak bo'ladi. Brauzerga Chrome yoki Firefox. Text editoriga kelgan bo'lsak, bugungi darsimizda Sublime Textdan foydalanamiz. Birinchi bo'lib papka sozlatib olamiz. Nomini CSS kurs deb nomlaymiz. Yana Sublime Text ochamiz. CSS dan foydalanish uchun biz HTML ham yaratishimiz kerak. Bu yerda HTML fayl yaratamiz. Qilgandan keyin text.html deb saqlanib qilamiz. Undan keyin HTML da boshlang'ich taglarni qo'yamiz. Title'ga CSS kursi deb nom qo'yamiz. Kurs. Endi nimadir yozib ko'ramiz. Birinchi paragraf deyin ichiga paragraf. Endi CSS ni ishlashda yo'li bor. Eng birinchi yo'li bu tag ichiga attribut qilib yozish. Stil qilib yozish. Brauzer bilan birlashib olamiz. Brauzer birlashgan mana this is paragraf bo'lib matn chiqdi. Endi bunga til berish uchun rangini o'zgartiramiz. Stil color red. Yangilab olsak, yozgan matnimiz rangi o'zgarib qoldi. Unda hozir color buni properties o'sha xususiyati bo'lsa, red buni values o'sha qiymati deyiladi. Endi yana boshqachalari ham bor. Yana bitta yo'l bor. U bittagidan keyin stil degan tag ochamiz. Stil degan tag ichiga hamma CSS yozish kerak bo'lgan narsalarni yozamiz. Biz o'sha veb-saytdagi ma'lumotlarga, o'sha taglarga CSS yo JavaScript foydalanishimiz uchun ID klasslar beramiz. Masalan, bunga klass beramiz bu yerda. Klass nomini paragraf deb nomlaymiz. Birinchi nuqta qo'yamiz, keyin klass nomini yozamiz. Paragraf. Keyin havz ochamiz. Bunga yozgan narsamizni yozamiz. Font size. Font size'ga 30 piksel qilamiz. Hozir yangilab olsak, matnimiz yana kattalashib qoldi. Endi yana bitta stil bor, text align. Uni masalan header degan tag ochamiz. Uning ichiga header deb yozib, bunga ID berib ko'ramiz. ID ni nomini header deb nomlaymiz. Endi CSS ichida biz ID dan foydalanish uchun birinchi panjaradan ishlatamiz. Klassda nuqta bo'lsa, bunda panjaradan foydalanamiz. Panjara, keyin ID nomi.
keyin tekst unga enter qilsak, headerimiz centerdan paydo bo'lib qoldi. Endi buni CSS bu yo'li ham yaxshiroq, lekin odatda CSS tashqarida ishlatiladi. Buning uchun yangi fayl ochamiz. Saqlanib qilishda .css CSS fayllarida keyingi etmasi .css bilan tugadi. Endi CSS narsalarda narsalarga o'tkazamiz. Hozir qarasak, CSS hozir o'qimadi, sababi biz uni ulaganimiz yo'q hali. Ulash uchun link, undan keyin rel, undan keyin style sheet yoziladi. Bu type'ga text CSS, hrefga o'sha CSS'imizning manzilini ko'rsatamiz. Buni manzili style.css. Endi yangilayversak, mana hozir CSS'imizda o'qidi. Hozir shu link rel style sheet bilan biz uni uladik. Keyingi o'tadigan narsamiz bu background color. O'sha paragrafimizga yana tepani yozaveramiz. Background color. Yangilaversak, orqasi ko'k rangda bo'lib qoldi. Font family degan bor. Bunga headerga font family deb yozamiz. Font family masalan monospace degan font familydan foydalanamiz. Keyin yangilaversak, o'sha fonti, o'sha shrifti o'zgarib qoldi. Keyingi o'tadigan narsamiz padding bilan margin. Paragrafga qarasak, mana chekkasida turibdi yozuv. Hozir biz buni surmoqchimiz masalan. Agar padding ishlasak, paddingga 40 piksel yangilaversak, o'sha 40 piksel ichkarida bo'lib qoldi. Hozir bu padding bu chekkasiga nisbatan shu ichkarida bo'ladi. Endi margin degani bor. 50 piksel bo'lsa, mana bu margin ishlatganmiz. O'sha veb-saytga nisbatan tashqaridan bo'lib qoldi. Border, ya'ni o'sha border degani chegara. Chegarada buni rangini o'zgartirib turamiz. Rangini o'zgartirsak, o'zgardi mana, ochiqroq qaymoq rang bo'lib qoldi. Endi border bersak bunga, border piksel rang masalan yangilaversak, mana chekkasida yashil rangda chegara chiziq paydo bo'lib qoldi. Marginda 80 bersak, bu narsa tashqariga nisbatan 80 pikselga siljayapti. Marginda alohida berishimiz mumkin har bitta tomon uchun. Hozir tomonlarni o'chirib tashlaymiz. O'chirib tashlagandan keyin qarasak, tepada o'tib qoldi. Endi chap tomondan 40 piksel qilsak, chap tomonda 40 piksel surildi. Endi o'ng tomonda margin right ko'proq beramiz. 100 piksel qilamiz. Yangilaversak, bu tomonda 300 piksel surildi. Endi tepadan piksel yangilaversak, tepadan surildi. Endi pastdan ko'rsak, margin bottom bo'ladi. Unda 500 piksel qilamiz. Yangilaversak, mana header pastga tushib qoldi. Bu hozir tepaga ko'tarildi.
Endi hozir margin left har bittasi alohida yozilgan. Bu juda ham uzun. Hozir buni yana bitta qisqaroq yo'li bor. Shuning uchun margin o'zini ishlatamiz. Yozsak, masalan, 70 piksel, 100 piksel, 500 piksel, 40 piksel. Buni o'tashamiz. Hozir yangilab olsak, o'zgarmagan. Hozir o'sha margin left, right hammasini o'sha bitta narsa qatorida o'ziga yozdik. Hozir shunday ketsa, birinchi top o'sha tepadagisi, keyin o'ng tomondagisi, keyin pastgisi, keyin chap tomondagisi bo'ladi. Endi yo'tal narsamiz bu border radius. Hozir border radius qilamiz. 50 piksel masalan. Hozir yangilab olsak, mana chekkadan o'sha radiusli aylanish shaklida bo'lib qoldi. Yana bitta masalan text decoration degani bor. Birata link yozib ko'rsak, tagi bilan link yozilardi. Hozir pastda link paydo bo'ldi mana. Cosmetdagi marjinlar ko'rsatdi. Mana bu yerda link paydo bo'ldi. Hozir shu linkga buyruq berishimiz mumkin. Endi hozir bu yerda bu linkda bilan qarasak, pastda chiqishasi bor. Bu yo'qotmoqchimiz. Bizga ortiqcha bo'lsa, bunga ichkaridan bitta CSS berib turamiz. Text decoration. Hozir yangilab olsak, pastdagi o'sha chiziqchasi yo'q bo'ldi. Endi yana buning ichida ham yana boshqa narsa yozish mumkin. Rangini o'zgartiramiz masalan. Rangini black qilsak, hozir qora bo'lib, o'sha link bo'lib qoldi. List yasab ko'ramiz. Hozir 1-2-3 deb tartiblangan. Buni CSS bilan tashlashimiz mumkin. Type yangilab olsak, 1-2-3 yozgan narsa chiqib ketdi. Button yasab ko'ramiz. Bunga tag bilan buyruq bermoqchimiz. ID va klasslarsiz. Button. Background color. F6. Yangilab oldik. O'sha button yerda padding beramiz. Yangiladik. Endi yondan radius border radius bilan o'sha aylanroq qilamiz. Border radius. Endi shu bosilganda o'zgarib davom qilishimiz kerak. Uchun state klasslar degan narsa bor. Keyin cover bilan control black yangilab oldik. Qarasak, olib borganimizda o'zgaryapti. Hozir yana bitta kursor degan stil bor. Ko'rsak, pointer yangilab oldik. Qarasak, kursorimiz bosilgan bo'lib o'zgarib qo'yapti. Endi blok elementlari yaratamiz.
Buning uchun div ochib olamiz. Yana div yozamiz. Keyin ichga matn. Keyin uni uzoq chiqamiz. Har bitta klass berib turamiz. Hozir operativ CSS keyin biz degan shu property yozamiz. Bizga foizda bo'ladi. 33% qisqarsak hozir 3 ga bo'lingan holda chiqyapti. Margin pixel hozir daspasga tushib qolsa, sababi biz margin berganimizga bu oxirgi narsa, oxirgi matn sig'may qoldi bu yerga. Hozir shuni 33 bas foiz qilamiz. Foiz qilganimizdan keyin hozir 3 ga bo'lingan holatda matn bo'ldi. Endi unga border berib turamiz. Ilaversak, har bittasi. Hozir bu plot deganimiz qolganlarga ham ta'sir qiladi. Undan keyin nimadir yozib ko'ramiz. Yanglasak, biz yozgan narsa metdan ham chiqib qoldi. Hozir shuni ta'sir qilmaslik uchun buni bloklar tagidan yana bitta div ochib olamiz. Degan klass beramiz. Endi unga bir o'tsak. Podkastning pastga tushib qolgan. Hozir bu metda narsani boshqa joyda olib tashladi bitta. Bu narsamiz o'sha background image qo'yish. Uchun body tag qo'yiladi. Background image qilamiz. Background image unga URL qilib rasm muhitlarini ko'rsatib qo'yamiz. Background image'imiz chiqdi. Bu to'g'ri narsamiz transitionlar. Bitta button yasagandik. Hozir bu buttonga yangi position fix qilsak, boshqarsak button shunday turibdi. Hozir buni yangilayversak, u tepaga ko'tarilib qoldi. Position fix tishlasak, shu tashqari narsalar unga ishlamaydi. Qanday so'zlab berilgan bo'lsa, o'shanda turaveradi. Bugun darsda CSS ga oid boshlang'ich tushunchalarni ko'rib chiqdik. Endi keyingi darsda CSS Flexbox bilan, undan keyin CSS Grid o'tamiz. Undan keyin HTML CSS bilan veb saytlar yasab ko'ramiz. Buguncha hozircha shu. Hammaga rahmat.